Assalomu alaykum do'stlar. Bugun 2 soatlik uyimiz sotuviga kelganmiz. Hozirlarga obzorini qilib beramiz. Joylashuvi Sanoat ko'chada, SMB dachasining oldidagi juda ham fayzli hovli. Juda ham mehr berib, did bilan o'zi uchun qurilgan uchastka ko'rib turibsizlar. Ikki etaj qilib qurilgan. Bu yoqdan kirish qismi, kirganimizdan keyin salonning planirovka. Hozirda o'sha hamma narsani o'zingiz uchun moslab qilsangiz bo'ladi. Bu yoqdan tashqariga chiqsangizdan bo'ladi. Bu yoqda letniy kuxnya qilib foydalansanglar bo'ladi. Ularni ko'rsatib o'tamiz. Yuqoriga ko'tarilganimizda keng zona qilingan. Buni o'zingizni xohlagandek planirovkangizga moslashtirib, xonalarga bo'lib olsangiz bo'ladi. Hozir ko'rsanglar bo'ladi, orqa hovlida kuzgi, yozgi oshxonalarga sharoitlar qilib foydalansangiz bo'ladi. Uyimiz high-tech usulda qurilgan. 2 soatdan oshiqroq. Juda ham pul zarur bo'layotganligi uchun 45 mingga sotilyapti. Ozgina sunnatiga o'tib beriladi. Murojaat uchun ekraningizda ko'rib turgan telefon raqamlariga bog'lansanglar, hamma ma'lumotlarni berib o'tamiz.